Assalamu alaikum. Bu videomuz NFT doğrusu burada. Bundan aldığım videoda kripto valutalar doğrusu yaklaşıp ettik ve kripto valutalarda kastırman oldu. Trading'deki keyingi etabı bu NFT'ler buldu. NFT'ler çıkan gibi bana değerli 2 yıl böyle yaptı ya ki ondan hemen şey yaptı. Ve 2 yıl mobayla NFT'ler adamların içi de güde katta kızıkışı sebep oldu. Yani itibarını torta aldı. Endi NFT'ler nimaga chiqarilgan degan savolga keladigan bo'lsak, NFT'ler bu virtual bo'lgan mulklarning himoyasi va o'sha mulklar qaysidir ma'noda internetda yoki o'sha virtual bo'lgan holatda qo'pol qilib aytganda musor bo'lib qolib ketmasligi uchun chiqarilgan. Ya'ni bunda nima demoqchiman? Misol uchun aytaylik, qaysidir bir inson o'zini san'at asarini yaratdi. Sanat asarını yarattı, yani rasm bo'lishi mümkün ya ki başka narsa ve o'shani elektron holatda qo'yishligi mümkün. Eğer internetga yuklasa rasm qilib uni hamma screenshot qilib yoki sketchat qilib hamma olib ishlataveradi. Lekin o'sha rasmni belki kimdir haqiqiy egasi bo'la olishligi mümkündür. Haqiqiy egasi bo'la olishligi mümkün ve shunaqangi narsa borki stock footages degan narsa bor, stock images degan narsa bor, ya'ni siz internetda sotishingiz mumkin bo'lgan rasmlar bor. Ya'ni misol uchun chiroyli Toshkentni qaysidir joylarini rasmga olib, yoki Samarqand yoki shunaqangi tarixiy joylarda yoki Yevropaga borsangiz chiroyli suratga olib turib, siz o'shalarni internetga joylasangiz, agarda to'g'ri keladigan bo'lsa, ularni qoidalariga qabul qilishadi va o'sha rasmlaringizni sotishlikka yordam berishadi. Platformalar bor. Va qaysidir ma'noda agarda shu narsalar elektronli blockchain sistemalarda bo'ladigan bo'lsa, u narsa ancha himoyalangan bo'ladi va sotib olgan odam ham ancha o'ziga ishonchi ustunroq bo'ladi. Qaysidir ma'noda nimaga chiqarilganini tushundik, ya'ni o'shinaqangi virtual bo'lgan mulklarni himoya qilishlik uchun. Misol uchun virtual bo'lgan mulklar o'sha aytib o'tganimdek rasm bo'lishi mumkin, video bo'lishligi mumkin, audio bo'lishligi mumkin yoki kerak bo'lsa qanaqadir biletlar ham bo'lishi mumkin va biletlar ham hozir juda ko'p ishlatiladi NFT'de. Shuning uchun bejiz aytmadim bu narsani. Endi hozirgi NFT bozorida qo'rqmasdan ayta olamanki 90% balki undan ham ko'proq NFT proyektlar hammasi uzoq 5 yil ichida yo'qolib ketadi. Nimaga deydigan bo'lsak, ular qilgan proyektlari shunchaki odamlardan pul yig'ib olishlik uchun qilingan narsa. Ya'ni siz odamlardan pul olmoqchisiz, lekin nima sotishni bilmayapsiz. NFT kakras o'sha vaqtda chiqdi va odamlar bundan juda katta millionlab pullarni qilib oldi. Ko'pchilik NFTda orqasida ham qanaqadir proyektlarga va'da bergan. Bundan oldingi kriptovalyutasi aytib o'tganimdek, bu proyektlarni qilishlik unchalik unaqangi qiyin narsa emas. Internetda ishchi yollasangiz bu narsalarni qilib beradi. Misol uchun NFTda sizga 0 dan NFT galeriyasi bilan, misol uchun aytaylik 10 mingta yoki 5 mingta NFT chiqarib, veb-saytda whitelist, kerak bo'lsa o'sha protokollarini, hamma narsasini yozib berishi uzoq borsa 10 ming dollarga tushadi. 10 ming dollarga, ya'ni uni marketing qilsangiz 20-30 ming dollarga, общий 50 ming dollar sarflasangiz va agar yaxshi ketadigan bo'lsa, NFTda 1 million, 2 million dollar, 3 million dollargacha sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Va yana bitta narsa borki, men o'zim guvoh bo'ldim, internetda ba'zi bir NFTlar shunaqangi darajada marketing qildiki, Teslalarni qo'yib tashlashdi. Tesla shunaqangi giveaway'lar qilishdi. Men giveaway'da bilamiz o'zi. O'zbekistonda emas, albatta bu boshqa davlatlarda Tesla qo'ydi, ya'ni shunga o'xshagan qimmat-qimmat narsalarni qo'yib tashlashdi. Qaysidir davlatlarga sayohat, shunga o'xshagan narsalar. Ya'ni NFT shunaqangi darajada rivojlandiki, odamlar bundan reklamani bitta bosib qoladi, NFT'larni sotib oladi. Va odamlarni juda ko'pchiligi, deyarli 80-90% balki undan ham yuqorisi NFT'ni sotib olishdan maqsadi uni qanchalik zo'rligidan ko'ra, bu NFT'ni hozir sotib olsam 1000 dollarga, misol uchun 2 soatdan keyin yoki 1 kundan keyin buni mendan 3000 dollarga, 5000 dollarga boshqa odam sotib oladi degan maqsadda sotib oldi va bu qaysidir ma'noda qimor alomatini kelib chiqaradi. Bunda o'sha aytib o'tilgandek oldingi videolarda ham oxirgi olgan odam kuyadi. NFT'ni qaysi holatda men ko'raman kelajagini? Iste'mol NFT'lar, ya'ni iste'mol consumer NFT deydi. Ya'ni iste'mol sektoriga kirib boradigan bo'lsa qanday qilib bo'lishligi mumkin? Mana bilamizki, virtual bo'lgan holatda, onlayn bo'lgan holatda har xil kuponlar bo'ladi yoki bo'lmasam biletlar bo'ladi. Shunga o'xshagan narsalarda shu NFT'larni ishlatishlik mumkin. Misol uchun aytaylik, siz kiyim oldingiz, qanaqadir cashback sistemasi bor.
o'sha cashback sistemasi orqali sizga karta ochib beradi. O'sha narsa NFT da bo'lishligi ham mumkin kelajakda. NFT da bo'ladi va o'sha cashbackingizni qaysidir ma'noda blockchain sistemasida protokollar bilan himoyalangan bo'ladi. Siz qo'rqmasdan ishlatib yurishingiz mumkin. Yoki aytaylik avia biletlar sotib olganingizda ular ham qaysidir ma'noda NFT ko'rinishida bo'lishligi mumkin va nimaga bu kompaniyalar bularda NFT ko'rinishida chiqaradi? O'zi hozir ham turibdi-yu, yangi sistemaga o'tishlik million dollarlab, balki milliard dollarlab bu sanoatlarga ochiqcha chiqim bo'lishligi mumkin deydigan bo'lsak, to'g'ri, lekin NFT'de yana bitta zo'r tarafi borki, royalties degan narsasi bor. Ya'ni qaysidir ma'noda royalty emas, bu komissiya desigan bo'ladi. NFT chiqargan proyektning egasi NFT'sini sotib bo'lgan taqdirda ham keyingi o'sha sotib bo'lgan odam, ya'ni xarid qilgan odam uni boshqaga sotadigan bo'lsa, uni komissionnisidan 7% atrofida foyda oladi. 7% komissionni olib turadi. Ya'ni savdo bo'ldi. Savdo bo'lganda o'sha yerdan komissionni 7% olib turadi. Bu juda katta kompaniyalarning qiziqishiga sabab bo'ldi. Misol uchun juda ko'p kompaniyalar, kiyim industriyasidagi kompaniyalar ham, misol uchun Nike, Adidas NFT'larini chiqarishdi. Nimaga? Chunki o'sha NFT'lari aytib o'tganimizdek, bu narsalarda virtual holatda ham ishlatish mumkin. O'yinlarda yoki bo'lmasam, mana YouTube videoda, misol uchun men qanaqadir kiyim sotib olmasdan, uni NFT'sini sotib olaman va NFT'sini shu videomga qo'yib qo'yaman bo'ldi. Ko'chada kiyib yurishim shart emas, uni yuvishim shart emas, uni saqlashim shart emas, shunchaki virtual bo'lgan holatda turadi va men uni agarda kimgadir sotsam, misol uchun NFT'ni 1000 dollarga sotib oldim, qanaqadir zo'r kiyim va uni kimgadir sotadigan bo'lsam, o'sha NFT proyektni chiqargan organizatsiyaga o'sha komissionni boradi. Va shuning uchun ham o'sha kiyim industriyasi bo'ladimi, xohlagan shu iste'molchilar bilan bog'liq bo'lgan industriyalar shu narsalarga o'tishli ehtimoli bor. Nimaga deydigan bo'lsak, 7% dan kim misol uchun 100 o'giradi? 7% bu to'xtamasdan takrorlanib turaveradigan narsa. Shunchaki aytaylik, biletni ichiga qanaqadir qiymati bor narsa qo'shib qo'ysa, misol uchun aytaylik, xo'p, o'sha biletni sotdi va biletda o'sha aynan biletida qaysidir misol uchun klass bo'lishi mumkin, ekonomiya yoki biznes klassda bileti bo'lishi mumkin, lekin u bilet odatda bilamizki, bir marta uchganingizdan keyin kuyib ketadi. Lekin o'sha biletni olsa, aytaylik, samolyotda uchayotgan vaqtida 2 minut telefondan foydalanish huquqi bor. Yoki bo'lmasam, joy tanlash huquqi bor. Shunga o'xshagan qanaqadir kichkinagina bitta funksiyani qo'shib qo'yishligi mumkin. Bunda aviakompaniya, misol uchun, yoki bo'lmasam qanaqadir kompaniyalar o'ta katta, misol uchun, narsa yo'qotmaydi. Shunchaki o'zidagi bor narsani shunchaki qo'shib qo'yadi funksiya qilib va shundan agarda ular bir-biriga savdo bo'ladigan bo'lsa, va o'shandan foyda olishligi mumkin bo'ladi. Yana bu albatta chigal mavzu. Albatta bu narsani o'zlari keyinchalik o'ylab chiqsa kerak. Aytishingiz mumkin, biletni sotgandan keyin u yana qaytadan uchish imkoniyati bo'ladimi biletni deb. Albatta bu narsa mani vazifam emas. Ular albatta ko'rib chiqishadi. O'sha narsalarni ko'rgandan keyin NFT bozoriga agarda shu kompaniyalar kiradigan bo'lsa, ancha stabil holatda, ancha ishonchli bo'lgan holatda NFT'lar paydo bo'lishni boshlaydi. Xo'p, endi NFT'da savdo qilishlik masalasiga keladigan bo'lsa, ko'p insonlar, islom moliyasiga taalluqli bo'lgan insonlar NFT'lardagi hozirgi, men bekorga aytmadim, bu obyektiv fikr, qaysidir ma'noda 90% proyektni, balki 95% proyektni qaysidir ma'noda qamorga o'xshatadi, chunki aytib o'tdim, u yerda pump and dump bo'ladi, proyektlar chiqadi shunchaki pul qilib olishlik uchun. Aytib o'tganimdek, men ham hozir 10.000, 20.000 dollar sarflasam, agar muvaffaqiyatli bo'ladigan bo'lsa, 1-2 million dollar ishlab olishim mumkin, lekin u degani, u yerda odamlarda shu 1-2 million dollar pulini yeb ketdim degani. Shu xuddi shunday va bunda ham yana bir narsani aytib o'taman. Kriptovalyutalar singari bu NFT'larni yaratish ham unaqangi muammo narsa emas. Aytib o'tdim, bitta veb-saytingizni 5.000 dollardan 10.000 dollargacha yaratib berishadi. Unaqangi qiyin narsa emas. Protokollarini yozishlik, veb-saytini qilish, whitelist sanaqa sistemasini tuzib chiqishlik. Xo'p, NFT'larda ularda marketinglarini ham qilib berishadi. Hozirgi vaqtda misol uchun bu NFT'da marketing qiladigan anaqasi Twitter'da bo'ladi ko'proq va bir nechta ishonchli bo'lgan veb-saytlarda bu narsalarni ko'rib, orqa tarafdan, ya'ni backstage'da, ya'ni orqa fonda nima bo'layotganini ko'rganim uchun men bilaman, bunaqangi NFT proyektlarga uncha-unchasiga pul tikmayman. Pul tikadigan hozir savdo qilayotganlar ham asosiy daromad qilayotgani flip deydi, ya'ni sotib oladi, tezda sotadi. Sotib oladi, tezda sotadi. Tezda sotmasa, o'zi puliga kuyadi.
Bu shunaqangi qaysidir ma'noda qimor o'yini bo'lib qoldi. Shuning uchun bundan oldingi videolarda ham aytganman, umumiy holatda NFT halol. Bunda ulamolarda bir qanaqadir gumon yoki boshqa narsa yo'q. Asosiy bularda sizlarni qaytarayotgan narsa, ya'ni nojoiz kirmanglar deb tavsiya berayotganining sababi bu yerda hozir aytib o'tganimdek kriptovalyutada ham, NFT'de ham juda ko'p lahatronli bo'lgan proyektlar bor va shu insonlarda pulini olib tez-tez surib yuboradiganlar bor. Shuning uchun insonlarda shu qaysidir ma'noda ummatda zararga kirib qolmasligini oldini olish uchun ham ular ruxsat bermayapti. Kimdir aytishi mumkin, men meni foyda qilyapman-u deb, lekin uzoq muddat foyda qilmaysiz va siz foyda qildingiz degani minglab, balki 100 minglab odamlar ham foyda qiladi degani emas. Xalq tarafidan aytadigan bo'lsak, bu narsalarga hozir ruxsat berishmagan. Albatta, iste'mol taraflariga kirib boradigan bo'lsak, aytganimdek, kelajakda inshaalloh balki ruxsat berib qolishligi ham mumkin bu narsalarga. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shu edi. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha.